Uglevod va oqsillar bilan bir qatorda biz iste'mol qiladigan ovqat tarkibida yog'lar 3-chi asosiy makromolekula hisoblanadi. Yog'li mahsulotlar qizarib pishgan go'sht, sut mahsulotlari va hatto yeryong'oq kabilan ham o'z ichiga oladi. Lipidlar turli xil shakllarda uchraydi. Masalan, xolesterol, glitserol, fosfolipid va yog' kislotalari. Yog' kislotalari lipidlarning eng oddiy ko'rinishi hisoblanadi. Ularni umumiy qilib, uglevodorodlarning uzun zanjiridan tashkil topgan deyish mumkin. Zanjirning uzunligiga qarab, ularni qisqa, o'rta, uzun va juda uzun zanjirli turlarga bo'lish mumkin. Yog' kislotalari shuningdek glitserol bilan ham birga oladi va bunda triatsil glitseridlar hosil qiladi. Ular yana trigliseridlar ham deb ataladi. Bunda glitserolga 3 ta yog' kislota birikkan bo'ladi. Bu inson tanasidagi yog'larning asosiy saqlash shakli hisoblanadi. Qisqa va o'rtacha uzunlikdagi zanjirli yog' kislotalari ovqatimiz tarkibidagi yog'ning asosiy qismini egallaydi, ammo jigar va yog' hujayralari uzun zanjirli yog' kislotalarini sintezlay oladi. Bu jarayon 2 uglerod atomi tutgan atsil koenzim A yoki atsil CoA deb ataladigan molekulalarning ko'plab birikib 16 ta uglerodli yagona zanjirli palmitil koenzim A yoki palmitil CoA deb ataladigan moddani hosil qilishi bilan bog'liq. Palmitil koenzim A yanada uzunroq zanjirli yog' kislotalari uchun prekursor vazifasini bajaradi. Palmitil koenzim A hosil qilishda uglerod atomlarini asil koenzim A ta'minlasa, nikotinamid dinukleotid fosfat yoki NADFH esa vodorod atomlarini yetkazib beradi. Yog' kislotalarini sintez qilish uchun kerak bo'lgan bu atsil koenzim A molekulalari uglevodlar metabolizmidagi 6 ta uglerod atomi tutgan glyukozadan hosil bo'ladi. Tasavvur qiling, kechki ovqatda tort kabi pishiriqlar orqali glyukoza iste'mol qilganingizdan keyin glyukozaning qondagi miqdori tezlikda oshadi. Bunga javoban pankreas insulin ishlab chiqaradi. Qaysiki hujayralar ko'p miqdorda glyukoza qabul qilganda ishlab chiqarilgan gormon hisoblanadi. Hujayra ichida glyukoza glikolizga uchrab, 3 uglerodli 2 molekula piruvatga parchalanadi va kerakli energiyani adenozin trifosfat yoki ATF ko'rinishida hosil qiladi. Keyin piruvat mitoxondriya ichiga o'tadi va u yerda piruvat dehidrogenaza fermenti tomonidan atsil koenzim A ga o'zgartiriladi. Mitoxondriya ichida atsil koenzim A oksaloatsetat bilan birga sitrat kislota sikliga kiradi va sitrat hosil qiladi. Keyin sitrat oksidativ fosforlanishda elektron transport zanjirida qatnashadigan karyerlar orqali boshqariladigan sitrat kislota siklida davom etadi. Barcha jarayonlar oxiri ko'plab ATF hosil qilish bilan tugaydi. Bundan xulosa shuki, qancha glyukoza ko'p bo'lsa, ATF ham shuncha ko'p bo'ladi. ATF sitrat kislota siklidagi ba'zi fermentlarni ingibirlaydi, ya'ni ularning faoliyatini sekinlashtiradi. Bu shuni anglatadiki, qo'shimcha atsil koenzim A bu siklning o'rniga yog' kislotalar sintezi uchun ishlatilishi mumkin. Yog' kislotalar sintezi uchun talab qilinadigan enzimlar barchasi sitoplazmada joylashgan. Shu tufayli yog' kislotalar sintezini boshlash uchun atsil koenzim A mitoxondriyadan chiqishi kerak. Afsuski, atsil koenzim A mitoxondriya membranasini kesib o'ta olmaydi. Shu tufayli sitoplazmaga o'tishi uchun atsil koenzim A oksaloatsetat bilan birikib sitrat hosil qilishi kerak. Hosil bo'lgan sitrat Krebs sikliga kiradi. Ko'p miqdorda ATF hosil qilgach, mitoxondriya membranasini kesib o'tib, sitoplazmaga o'tadi. Sitoplazmada sitrat sitratlaza fermenti orqali parchalanib, yana qayta atsil koenzim A va oksaloatsetat hosil qiladi. Bu konversiya va rekonversiya jarayonlari sitrat shatli deb ataladi. Hosil bo'lgan oksaloatsetat mitoxondriyaga yana qayta foydalanish uchun qaytariladi va keyingi kelayotgan atsil koenzim A ni kutib olish uchun erkin bo'ladi. Bizda yana boshqa muammo bor. Oksaloatsetat ham membranani kesib o'ta olmaydi. Malat deb ataluvchi ferment oksaloatsetatni piruvatga o'zgartiradi va bu bosqichda NADF+ ning NADFH shakli hosil bo'ladi. Keyin piruvat mitoxondriya membranasini kesib o'ta oladi va piruvat karboksilaza deb ataladigan ferment ta'sirida yana oksaloatsetatga o'zgaradi. Hosil bo'lgan oksaloatsetat yangi siklni boshlay oladi. Atsil koenzim A ning yuqori darajasi piruvat karboksilazaning faolligini oshiradi. Shu tufayli oksaloatsetat hosil qilish imkoni bo'ladi. Sitoplazmada atsil koenzim A ni yog' kislotalari sintez qilishi uchun NADFH vodorod bilan ta'minlaydi.
Negativ H esa malat enzimi orqali boshqariladi. Qachonki oksal atsitat piruvatga aylanganda. Qolgan qismi pentoza fosfat yo'li deb ataladigan yo'lda glyukoza metabolizmidan hosil bo'ladi. Negativ H'lar yetarlicha bo'lgach, atsitil koenzim A palmitil koenzim A'ni sintezlashni boshlaydi. Gidrokarbonat guruhi atsitil koenzim A bilan birgalikda atsitil koenzim A karboksilaza fermenti orqali 3 uglerodli malonil koenzim A'ga aylanadi. Bu enzim 3 kofaktor talab qiladi. Ushbu kofaktorlarni yaxshi eslab qolish uchun ABC mnemonikasidan foydalanishimiz mumkin. Bu mnemonikada A ATF, B biotin yoki B7 vitamini, C karbonat angidritni anglatadi. Bu karbonat angidrit gidrokarbonat guruhining manbai hisoblanadi. Ushbu ko'rib chiqqan bosqichimiz yog' kislotalari sintezidagi rate limiting step, ya'ni o'zini cheklovchi bosqich hisoblanadi. Buning ma'nosi bu reaksiya tezligi yog' kislotalari sintezi sodir bo'lishining umumiy darajasini hal qiladi. Atsitil koenzim A karboksilaza kuchli boshqariladi. Boshqaruvning 2 turi bor: gormonal boshqaruv va allosterik boshqaruv. Gormonal boshqaruv pankreasning insulin va glukagon gormonlarini o'z ichiga oladi. Ular atsitil koenzim A karboksilazaga fosfat guruhini qo'shish va olib tashlash orqali ishlaydi. Shirinlik yoki pishiriq kabilar iste'mol qilingandan keyin insulin ajralib, protein fosfataza 2 fermentini aktivlaydi. Bu ferment karboksilazadan fosfat guruhini olib tashlaydi. Natijada uning faoliyatini oshiradi. Boshqa tomondan olib qaraganda, ochlik vaqtida glukagon ajraladi va adenozin monofosfat yoki AMFga bog'liq kinaza fermentini faollaydi. Bu ferment atsitil koenzim A karboksilazaga fosfat guruhini biriktiradi va uning faolligini tushiradi. Umuman olganda, bu fermentga glukagonning fosfat guruh biriktirib, uni ingibirlashini, uning qo'liga kishan solishga, insulinning fosfat guruhini olib tashlab, uni aktivlashini, uni erkin qo'yishiga o'xshatish mumkin. Bu mantiqan to'g'ri, chunki inson organizmi och qolganda energiya uchun yog' kislotalarini parchalashni xohlaydi. Boshqarishning yana bir turi bu allosterik boshqaruv hisoblanadi. Bunda turli moddalar fermentlarning turli bir kishi joylariga birikib, fermentni aktivlashi yoki uning faoliyatini ingibirlashi mumkin. Masalan, sitrat allosterik ravishda atsitil koenzim A karboksilazani faolligini oshiradi, yog' kislotalari esa allosterik ravishda ingibirlaydi. Ingibirlanish natijasida signallarning to'xtashi tufayli biz ortiqcha miqdorda yog' kislotalari sintezlamaymiz. Atsitil koenzim A monomerlardan polimer hosil qilish uchun bizga yog' kislota sintaza kompleksi deb ataladigan ferment kompleksi zarur. Umuman olganda, bu ferment kompleksi loviya ko'rinishida bo'lib, ko'plab turli xil fermentlardan tashkil topgan. Kompleks loviyaning 2 bo'lagi kabi 2 birikuvchi domenga ajralgan. Bu domenlardan biri bu atsil karyer protein yoki atsilni tashuvchi protein deb ataladi. Ikkinchi domen esa sistein aminokislotasi hisoblanadi. Atsil koenzim A va monolil koenzim A dastlab ACP yoki atsil karyer proteinga birikadi. Sistein aminokislotasi qoldig'i esa o'sib borayotgan yog'ni hosil qilishda ishtirok etadi. Barcha fermentlar faoliyatini boshlab beradigan yog' kislota sintaza kompleksining bir qismi bo'lgan atsitil-CoA ACP transatsilaza fermenti atsitil-CoA'dan koenzim A guruhini olib tashlaydi, keyin enzim ACP'ga 2 uglerodli atsitatni biriktiradi. Atsitat guruhi spontan ravishda sistein qoldig'iga sakrab o'tadi. Keyin atsitat guruhi sistein qoldig'iga birikkach, ACP qoldig'i bo'sh qoladi. Shundan keyin bizga yog' kislota sintezining birinchi bosqichida hosil bo'lgan malonil CoA kerak bo'ladi. Yog' kislota sintaza kompleksining yana bir fermenti bu malonil CoA ACP transatsilaza bo'lib, uning vazifasi malonil CoA molekulasidan koenzim A guruhini olib tashlash hisoblanadi. Ferment 3 uglerodli malonatni ACP guruhiga biriktiradi. Natijada bizda 2 uglerodli atsitat biriktirgan sistein 3 va 3 uglerodli malonat biriktirgan ACP 3 bo'ladi. Bu paytda yog' kislota sintaza kompleksining boshqa bir enzimi 3 keto atsil ACP sintaza 2 muhim ishni bajaradi. Birinchisi bu malonat qoldig'idan bir karbon guruhini olish hisoblanadi. Natijada karbon angidrit ajraladi hamda 2 uglerodli atsitat guruhi hosil bo'ladi. Keyin 3 keto atsil ACP sintaza
bir atsetat guruhini ikincisiga ko'chiradi. Natijada bu guruhlar o'zaro birlashib, sisin guruhiga birikadi. Ikkita uglerod bilan birikib, to'rtta uglerodli yog' kislotani hosil qiladi. Bu ikkala reaksiya ham vodorod talab qiladi va bunda ikki molekulani tashish ishtirok etadi. Bu sikl yana takrorlanadi. Ya'ni keyingi kelayotgan malonil koenzim A'ning erkin ACP guruhiga birikishi orqali jami 7 ta sikl sodir bo'ladi. Natijada 16 ta uglerodli polimer hosil bo'ladi. Bir siklda bitta asetil koenzim A bitta malonil koenzim A'ga o'zgaradi. Ikki molekulani tashish kerak bo'ladi. Birinchi bosqichda ACB guruhiga birikkan atsil qavatdagi 2 ta uglerodni va 7 ta sikl uchun sarflanadigan 7 ta atsil qavatdagi 14 ta uglerodni hisobga olganda 1 mol 16 uglerodli palmitil koenzim A sintezlanishi uchun 8 ta atsil koenzim A va 14 molekula NADFH kerak bo'ladi. Bir yog' kislota sintezlangach, jigar va yog' hujayralarida trigliserid ko'rinishida saqlanadi. Va biz bu yog'larni parchalash orqali ATF hosil qilishimiz mumkin. Demak, qisqacha takrorlab borsak, yog' kislotalari yoki energiyaga boy bo'lgan uglerodli birikmalar jigar va yog' hujayralari sitoplazmasida sintezlanadi hamda asosiy energiya zaxirasi shaklida shakllardan biri hisoblanadi. Yog' kislotalari sintezi bu 2 uglerod atomli atsil koenzim A molekulasining NADFH ishtirokida 16 uglerod atomli palmitil koenzim A molekulasiga o'tishidir. Yog' kislotalari sintezining 3 ta asosiy bosqichi mavjud. Ular sitrat shakli, asetil koenzim A karboksilaza yoki o'zini cheklovchi ferment va nihoyat oxirgisi yog' kislota sintaza kompleksidir. Siz bilan ushbu videoda yog' kislotalari sintezini qisqacha ko'rib o'tdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Ajratgan vaqtingizdan rozi bo'ling.